sportivnisidan bo'lsin degan akalarimiz bo'lsa, mana bitta zo'rdan azizlar bor. 2015-yil oldindan aytib qo'yamiz. Puli arzon emas takoy Nexia'ga qiziqadiganlar, baletchiklar uchun bu videomiz. Bitta ko'rib baho bersa, sizlarga to'liq obzorlarni qilib o'taman. Orqalari pasatka qilingan, bu diskni bilgan biladi azizlar. Orqa tarmozning sistemasi lashetchi qilingan, oldilari epikaniki qilingan. Turishiga bitta baho berib qo'yasizlar, lyuklarigacha qo'yilgan, tonirovkalarga ruxsatlar olingan. Holati lekin olov. Ko'pchilik lekin bu Nexia'ning motoriga qiziqadi. Hozir motor haqida ham sizlarga qisqacha ma'lumotlar berib o'tamiz. Bitta avval sizlarga to'liq ishlarini ko'rsatib o'tamiz. Mijikartlari bor, tonirovkalarni aytib o'tdik. Salon ichlari, bu rulni qaranglar. Rul nima deyapti azizlar? Yurganiga kelsak 53 mingga yurgan mashinali. Qurildi lekin bilgan biladi. Salon ichiga bitta baho beriladi. Tomlarigacha qoraytirilgan ideal holatda. Orqalari bilan bitta bagajlar bilan ko'rsangiz, bagajda lekin zo'r narsa bor ekan. Azizlar, metallol bor ekan. Mana shu narsani o'zi $8 turadi deyaptilar aka. Buni bilgan biladi. Orqalari bilan ko'rsangiz, mana orqalari ham zo'r, tiniq holatda turibdi. Mashina benzinda umuman gaz qo'yilmagan. Azizlar, egalaridan qisqacha ma'lumot olamiz. Motor haqida aka nimalar qilingan motorga? Motoriga kelsak, 2.2 Opel motor, 2.4 qilib yig'ilgan. Garet 34 benasi turibdi, receiver original, keyin garbati rasped valv bor, korobkalari, blokirovkasi bor. Polni sportivni qilingan. Takoy shu bosib yuraman degan akalar bo'lsa, marhamat olovidan. Aziz do'stlar, puliga kelsak, puli $10.300 narxlanyapti mashinada. Lekin polni navorot, polni hammasi haqida qisqacha sizlarga ma'lumotlarni berib o'tdik. Kraskasiga kelsak, kraskasi ikkita detalida bor. Krilo bilan kapotida bor, ya'ni ko'rib tekshirib olasizlar, lekin takoy zo'r qilib yig'ilgan Nexia 2 fasatkalar qilingan olovidan. Mana shu navorotlik Nexia qidirib yurgan akalarga videoni jo'natib qo'yamiz.